Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilaymiz. Va do'stlar, biz sizni talabingizga qarab yana mana shu to'xlalardan chiqaryapmiz va yana ushbu Shuhratjon birodarimizni xonadonidan. Xo'p, do'stlar, siz bizga yozaveringizlar. Sizga qanday qo'y qiziq bo'lyapti? Qanday qo'ylardan sizlarga yana ko'rsataylik? Yoki qanday qo'chqor ko'rsataylikmi? Qo'zi ko'rsataymi? Xalqni talabi nima bo'lyapti? Shuni siz kommentariyalarga yozsangiz, albatta biz sizni talabingizga qarab o'sha narsalarni eng yaxshilarini, o'sha elita, birinchi, ikkinchi sortlarini sizlarga ko'rsatib berib va sizlarga o'sha narsani ko'rsataveramiz. Do'stlar, hozirda mana shu ko'proq bizdan aytaylik, to'g'lilar va qo'zilarga talab ko'proq bo'lyapti, lekin yaxshi qo'zilar deyarli yo'q. Bu yil to'l Surxondaryoda juda kamroq bo'lgan, o'shani hisobigadir balkim. Lekin imkon qadar chiqqanini ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Bizga bo'lgan murojaatlarni sizlarga ko'rsatyapmiz. Endi qo'zilarimiz tog'dan tushishni boshlayapti, do'stlar. Bundan boshqa o'sha qo'zi olaman degan ishqibozlarimiz ozgina shoshilmay turasizlar. Biz sizlarga o'sha Surxondaryodagi eng yaxshi qo'zilarni, Vesavoy o'sha kategoriyasi baland, 60%dan tepa go'sht beradigan qo'zilarni endi bundan boshqa ko'rsataveramiz. Demak, ushbu to'xlilarimiz bor ekan, soni nechta? 25 ta. Mana do'stlar, 25 ta va nechta qo'chqor bor dedik-a? 5 ta qo'chqor. 5 ta zotga? Zotgami? Bo'ldi. Chiqaramiz, ko'ramiz. Zotga qo'chqorlarimiz bor deyilyapti, do'stlar. Xo'p, bittadan har doimgidek like bosib, bizni qo'llab qo'yishni unutmaysizlar. Biz sizlarga mana shunda eng yaxshilarini ko'rsataveramiz. Demak, to'xlilarimiz qanday? Bular ham tish yorgan, yormagan, qanday? Endi yoryapti aka. 20 kun, 40 kun atrofida farq bor ekan. Yaxshi. 40 kun bo'lsa, mana boringki, 20 kun, 40 kun dedingiz. Mana boringki, 2 oy orasida uje yorib bo'ladi, ha? Demak, uje oldi yorishni boshlagan. Buyog'i hali qo'zi tishda turibdi. Bemalol bu degani o'sha yana kun salqin bo'lgandan keyin, avgust oylaridan keyin ozgina ushlab nima qilsa bo'laveradi. Qo'chqor qo'shsa bo'laveradi. Hozir aksariyati menimcha tish yormaganga o'xshayapti. Ha, tish yormaganga o'xshayapti. Chunki tish yorgandan keyin yana ham haligi nima deydi, eniga, bo'yiga, poyiziga zo'r ishlayveradi. Xo'p, demak, vaqtni ko'p olmaymiz. Shuhratjon, chunki qo'chqorlarimiz ham bor, qo'chqor ishqibozlari ham ko'p kanalimizda. Bularni xo'p, bo'ylar qanday ekan? 75 plus minus atrofida. 75 plus minus ham deyuraylik. Ma, endi shundaymi? Baribir bordi, nima farqi bor? Bordi, bor deyish kerak. Oq, oq, qorani qora deymiz. Qancha bularni narxlarini qanchadan beramiz? Lekin bu kechangidan ko'ra, bular narxini yengroq qilmasangiz bo'lmaydi, chunki kechangilar bulardan ko'ra azgina ziyodroq joyi bor edi. Azgina bulardan ziyodroqdir, lekin bularni azgina yengroq qilib berish kerak. Bularni narxini akajon 28 dan deymiz aka. 28 dan dastavkasi bilan bor deymiz-a. Dastavkasi ham bor. Dastavkasi ham Samarqandgacha, Toshkentgacha bo'lib o'tsin. Toshkentgacha bo'laversin. Poytaxt Azimgacha bo'laversin. Bu yerga Samarqand bilan Toshkent orasiga nima qopti? Ana shunday. Toshkentgacha bir qo'rani to'xlilari yashang. 28 dan deyilyapti, do'stlar. O'sha aytganimizdek, kechangi videoda aytdik-a, 25 dan ham berdik, 28 dan ham berdik, 3 dan ham sotilyapti deganimizdek, mana do'stlar, o'sha yana o'shanaqa yengilroq sotilgan, mayli shuna boraversin, to'xlilarimizdan yana sizlarga topib ko'rsatyapmiz. Bularni qarang. Yana o'sha bir videomizda aytdik, niyatni kattaroq oling, marrani kattaroq qo'ying. Lekin mana qarang. Lekin 10 ta va 12 ta bo'lib olaman deganga ham berish kerak-da. Beramiz. Beramiz-a shu narxda. Shu narxda beramiz. Chunki hozir buni e'tibor beryapman, buni ichida bunday tanlab olinadi-yo, hammasi bir tekst bo'lib turibdi-da. Endi ichida o'sha aytganingizdek 2 ta 3 ta sal maydaroqini aytmasa bir tekstda bo'lib turibdi. Alini qayring, alini qayring. Mana shu bir qayringda. Bularni bo'lmasa shuni kelishaylik, sirasi. Agar mavoda sizdan misol uchun 10 ta olaman desa ham, endi misol uchun agar kelsa-ku yaxshi. Kelmasa xullas o'zlaringiz kelishasizlarda, mana shu aytgan narxingizda bir chiroyli qilib berasiz. Beramiz akajon. Ha. Endi dastavka masalasini shunsa deya olmayman, chunki kamroq bo'lgandan keyin dastavka ham sal qiyinroq bo'ladi.
Яғни өздеріңіз келісесіздер. Келісмейдіген іште өзі. 40 қой, қой қылады ғой. Шундай, шундай. Қойларымыз жақсы. Яғни мұммасы жоқ. Жақсы. Болмаса қайдан? Мына қойзымасың ішіде бітте жүріпті? Жоқ, жоқ. Қойзымасың? А? Сал бұлардан көр анча кечіроқмы деймін-ді. Қайсы бір? Ана, олдың, олдың. Ана, мана, мана, şu, mana şu. Ана şu. А, қойзымаса, а, болды, болды, болды. Түсіндім, қойзыға ұқсатым. Орқасынан, орқасынан қойзыға ұқсар екен. Яхшы, достар. Демек, қочқорларымыз көрсетеміз. Болды. Хайдан бұларды. Майлы, өтіп кете берсін. Хайдан. Достар, мана, қочқорларымызды шығарып алдық. Хоп. Жоштарын неме дедік? 3-та çağırı, 1-ta şık, 1-ta pancı. Yaxşı. Nə haydan qanı, nə açılsın qanı, körəylik qanı. 3-ta 3-ta ilacı bilsə, 3-ta alın, 3-ta alın. Çişini körəylik. 3-ta alın. Hop gelin. Öz zöriyəm şümə deyiməndə, ha? Vah, zöriyəm şü ekən. Metr bora? Qanı, metr top gəyində. Al işə ekən, ha? Enini tişi orqan ekən. İki tişdək qoç qorumuz. Qanı, metr top gəyin qanı? Qoyin metrdə. Qayırıp durin, qayırıp durin. Murin. Qayring qo'chqor. Ana shunday. Xo'p. Ana shunday. Yo, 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 oldidan, ey, oyog'ini taydan qo'ying. Ana shunday. Ana shunday. Xo'p, yaxshi. Necha ekan? 85 ekan-da, a? 80 shoshmang-da, shoshmang. Ey, sal orqaroq oling, oyog'i tekisga tushsin. Qumni sal orqaroq, orqaroq oyog'i. Qumni ustiga tushmasin. Ana endi oyog'ini tagiga qo'ying. Ana shunday. Oyog'ini birlashtiring. Ana shunday, yaxshi. Qo'ying, qo'ying metrda. Qo'y, ana. Oyog'ini birlashtiring. Qani 85 bo'ldi 85 deb uramiz 85 plus 85 deymiz qo'yuramiz 85 lekin babnik qo'chqorlarimiz xotinboz deylar bunaqa nimalarni juda qo'ylarni qo'chirishga zo'r bunaqa ekstra bunaqa ranglari ham zo'r tiniqqina ekan xo'p buni ham qo'ying qani bu bundan baland lekin bu tushlari ham zo'r kelgan ekan bu aytdim-ku bu baland 80 necha kelyapti 88 kelyapti 87 Qoyuring. Bu nima ekan tishini oching qani? Chori qo'yasiz. Chori qo'ya? Chori qo'ydik. 4 tish, ha? 4 tish. Nechta 4 tish dedik? 3ta tish. 3ta 4 tish. Hop. Bitta panja. Bittasi ishak ekan. Yaxshi, lekin mana ishagimiz, do'stlar, mana xuddi chori panjalar bilan teng-teng raqobatlashib turibdi. Aha, yaxshi uzunliklari ham yaxshi ekan. Qo'yuring. 5 6 tish, ha? 6. Qo'y, ushlang, ushlang, qo'ydan. Mayli. Yo, ushlab ko'rsataylik birdaniga. Ushlang. Ko'rsataylik tishini. Ko'rsataylik. Mana. Mana do'stlar, tish to'ldiribdi-da? To'ldiribdi. To'ldiribdi. Chiqibdi. Bo'ldi, qo'yvering. Xo'p, mayli, mayli. Mayli, o'lchasak o'lchamiz. Necha ekan? 85 plus 87, 88, 85 plus ekan mana do'stlar. Xo'p. Demak, narxlarini qanchadan qilib beramiz? Baribir bitta ikkita olishadi buni. Bitta ikkitaga aytavering narxini. Ishayda olsa qancha beramiz? Chorini. Ko'p farq qiladi, qo'chqor yo'q bu yerda, hamma bir xil o'yladi. Shunday, shunday. Hamma 85 plus 88 gacha shuni arasiga ekan. Xo'p, ayting, qanchadan qilib beramiz? Bularda aka bir joydan naq qo'yavering. 7,5 milliondan deymiz. So'ra oladi, a? So'ra oladi. 7,5 milliondan deymiz, so'ra oladi. Qaysini olsa ham? Farq yo'q, a. Qaysini olsa ham? Mana do'stlar, kimdir o'sha chorisini suyadi, kimdir panjisini, kimdir yoshini, shagini do'stlar. Kimga qanaqaysinsi ma'qul bo'ladigan bo'lsa, bemalol. Mana shuni lekin ichida aytishimiz mumkin. Qirg'iligi ham, boshqa joyi ham, hamma joylari ishchi holatda zo'r ekan, lekin bu ulardan ziyod bo'lib ketadi. Ulardan ziyod bo'lib ketadi. Juda yaxshi ekan, ko'z tegmasin. Xo'p, dastavkalari bor, a? Bor, a. Bitta ikkita olsa ham qilib beraveramiz. Ekstrilari zo'r qo'chqorlarimizda. Mana shunday hali to'ni kam ekan-a, sal etkanroq. Dashda yurgan holatida uni isbotini ko'rsatamiz do'stlar. Mana stoykalariga e'tibor beramiz, a? Tuvoqlarini ham yiyilishiga e'tibor beramiz. O'sib ketmagan stoykalari ham tikka holatida turibdi. Mana do'stlar, har bittasi mana erinmasdan bemalol yaqin. Va svetchalariga ham e'tibor berib qo'yamiz. Buni o'sha qo'yga qo'yadigan birodarlarimiz o'zlari tushunib oladi. Xo'p, demak, haydang. Mana do'stlar, sizlarga to'liq ma'lumotlar bilan yetkazdik. Bizni har doim kuzatishda davom eting. Barchangizga tinchlik, xotirjamlik, sihat salomatlik tilaymiz va kanaldan faqatgina yaxshi barakali hisori qo'y qo'zi qo'chqorlarni olishingizni tilab qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.